Meksiko tog'larida azon ovozini eshitish noodatiy ko'rinishi mumkin. Bismillah. Lekin Chiapas iyolatida 300 ga yaqin musulmon masihiylar bilan yonma-yon yashaydilar. Ibrohim bu yerdagi Ahmadiyya mazhabi yetakchisi. Musulmonlar bu yerga qanday qilib kelib qolishgan? Pues yo me hice musulmán cuando yo tenía Men 15 yoshimda islomni qabul qilganman. Oilamda islomni qabul qilgan ilk inson edim. Islom haqida umuman tasavvurim yo'q edi. Latin Amerikasida asosan katolik masihiylar yashaydilar. Bundan 30 yilcha avval Chiapasga musulmonlar kelib islomni targ'ib qila boshlaydilar. Mahalliy aholining ba'zi vakillari bunga e'tibor qarata boshlaydilar. Único que recuerdo fue como este centro que tenemos aquí. Eslaganim shuki mana shunga o'xshash joyda odamlar yerda o'tirib, men tushunmagan tilda bir narsani o'qirdilar. Bu narsa mening e'tiborimni tortdi. Keyinchalik men otam, onam, yaqinlarim va o'rtoqlarimni ham chaqirib keldim. Xudoga shukr hammalari islomni qabul qildilar. Gente que conozco de infancia los llevé. Queríamos invitar para que nos acompañe en un convivio. Biz sizni mahfilimizga da'vat qilmoqchimiz. Ayolingiz, o'g'lingiz, qizlaringiz, hammalaring kelishingiz mumkin. Para 200 personas más o menos. Son más o menos 200 atrofida kishi da'vat qilingan. Balki hammalari kelishmas. Balkim 100 nafar atrofida kelishsa kerak. Exacto. Meksikoning bu qismida 4 turli musulmon jamoasi istiqomat qiladi. Jahonning boshqa yerlaridagi musulmonlar kabi har yili hayitni nishonlaydilar. Biz ushbu muborak kunda musulmon jamoasiga xursandchilik olib kelishingizni istaymiz. Ayniqsa hujum ostida qolgan jamoalarimiz uchun bayramingiz muborak bo'lsin.